Tut yaproqlarining sirlari ochildi, birodarlar. Tut bargi, oq tut bargi nimalarga foydaligini aytib o'taman. Eng zo'r sirlari bor, birodarlar. Agar sizda сахарный диабет bo'lsa, sahringiz bo'lsa, birodarlar, uy sharoitida mana shu tutni bargini quritib, bir osh qoshig'ini yarim litrga damlab, yarim soat kun davomida iching. Uy sharoitida qondagi qand miqdorini, sahringizni normallashtirib beradigan xususiyatga ega, birodarlar. Sinovdan o'tgan kitobdan olib aytyapman, do'stlaringizga jo'natib qo'ying. Agar sizda yo'tal bo'lsa, bronxial astma bo'lsa, birodarlar, mana shu tutni bargi juda yaxshi yordam beradi. Qon bosimingiz baland bo'lsa, давление ngizni me'yorlashtirib beradigan xususiyatga ega. Qoningiz quyuq bo'lsa, qonni zo'l selklasi qilib beradi. Qonni zo'l suyultirib beradigan xususiyatga ega. Oq tut bargi, birodarlar, sinovdan o'tgan. Agar yuragingizda muammo bo'lsa, tromblar bormi, hammasini ochib, yaxshi aylantiradi qonni, birodarlar. Yurakka yaxshi yordam beradi. Jigaringizda muammo bo'lsa, gepatitlar bo'lsa, жировой gepatozlar bo'lsa, birodarlar, oq tut bargi sinovdan o'tgan, do'stlaringizga jo'natib qo'ying. Qondagi qand miqdorini pasaytirib beradi. Yo'tal, angina, bronxit, bronxial astma. Yo'talni hammasi turi bilan kurashadi, birodarlar. Quritib qo'ying, qishga kerak bo'ladi. Hozir hamma joydan topsangiz bo'ladi mana. Bargini quritib qo'ying, bir osh qoshig'ini yarim litr damlab, kun davomida iching, Xudo xohlasa foydali bo'ladi. Mana tabiat.